Bo'laman. Adminavs tugadi. Ko'p kutmaydiganman va nihoyat orzuyim uchinchi Worldga yetdim. Qani uchinchi World ozgina. Raqam uchinchi World oldim, man bu ma'lum. Buncha kuboklar qayerdan yetmasang ham uchinchi Worldni bu yoqdan topib oldim man. 91 million. Keyin 100 million bo'ldimi? Keyin 100 million bo'ldi. 99 million topib oldim. O'zimda 1 million bor edi bolalar. Va man orqamga 50 millionlik aurani ochdim. Qaytimga kirsak, shunchani esa bittaga nimalar birlashtirib bo'ladi? Hozircha birlashtirib bo'lmas ekan manda oddiy. Bu 50 millionda albatta aurani ham esdan chiqarmadim va man to'yibman. Bolalar, bularga videoyim adminavni kim o'tkazganini bilsangiz umuman hayron qolasizlar bolalar. Steak deganni birov o'tkazdi. Steak bro. Yo'q, bas bolalar. Ikkinchi bola. Hozir ukam adminavsdan chiqib uxladi va ukam nemala 375, man 75, 371 bo'ldi, ya'ni man 375 bo'lgan va ukam mana bola. Adminavsdan endi chiqdik. Ham bola xayr. Keyin videoda ko'rishguncha.